Assalomu alaykum akalar, mana kabinetda bugun juma yomlayimda hammaning jumalarda o'qib keldik. Mana bugun sizlarga ikkita пылесос ko'rsatmoqchiman. Artel и LG. Artelimiz qopli bo'ladi, 1600 vot оборот tortish bo'ladi. Tortishlari ixcham bo'lishiga qaramasdan ancha kuchli, qizil глянцевый rangda bo'ladi, ancha chiroyli. Подарка larga bersangiz ham bo'laveradi. Bular bizni $65 qilib beramiz. 3 yillik серийный garantiyalari bor. LG kompressor motor bo'ladi, stakanli. 3 yil серийный, 10 yil motoriga garantiyalar beriladi. Shunaqa необычный, chiroyli dizaynlarda. Bular bizni $135 qilib beramiz. Kimlarga kerak bo'lsa, aytaverasizlar, chiroyli narxlarda doimgidek chiroyli narsalar qilib beramiz. Kafolatlari bor ikkisini ham.